Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Yer quyoshdan qancha energiya oladi va uning qanchasini ortga qaytaradi? Bu savolga aniq javob berish qiyin. Shunisi ma'lumki, bu ikki jarayon o'rtasidagi farq sayyoramiz haroratini belgilaydi. Qo'shma Shtatlarning Johns Hopkins universiteti olimlari kubsat nomini olgan kichik va arzon sun'iy yo'ldoshlar yordamida haroratni o'lchashga harakat qilmoqda. Kubsat deb atalgan moslama uncha katta emas. Ammo unda datchik va boshqa asboblar uchun joy yetarli. So'nggi yillarda ilm-fan sohasida qilingan kashfiyotlar tufayli arzon va yengil sun'iy yo'ldoshlar ishlab chiqarish imkoni paydo bo'ldi. Ularda ilgari katta raketalarda joylashtirilgan uskunalar, aloqa, navigatsiya va quvvat generatorlari o'rnatilgan. Vazifa ham aniq. Amaliy fizika laboratoriyasi hozirgacha orbitaga 2 kubsat uchirdi, yana bir nechasini uchirish rejalangan. Bill Schwartz Ravan loyihasining bosh olimi. Loyihadan maqsad yerda iqlim o'zgarishini kuzatish va bashorat qilish. This would be used to measure. Bu apparatlar yordamida quyoshdan kelayotgan radiatsiya va yerdan koinotga uzatilgan radiatsiya nisbati o'lchanadi. Iqlimni aynan shu ko'rsatkichga qarab o'rganish mumkin, deydi u. Sun'iy yo'ldoshning radiometr deb atalgan asosiy sensori qora materialdan yasalgan, ya'ni uglerodli nanotrubkadan. Bu texnologiyaning ajoyib bir jihati shundaki, u juda pishiq, yengil va qop-qora. Yer yuzidan aks etadigan radiatsiyani o'lchash uchun aynan shunday material kerak, deydi olim. Global iqlimni kuzatuvchi kichik hajmli ilk sun'iy yo'ldosh yerdan 550-750 kilometr masofada joylashtiriladi. Keyinchalik 30-40 ta kubsat majmuasi fazoga uchiriladi. Ular yerning turli nuqtalaridan radiatsiya miqdorini bir paytning o'zida o'lchaydi. Maqsad quyidagi savolga javob topish. Kelajakda sayyoramizda iqlim qanchalik o'zgaradi? George Putich, Shohruh Hamro, Washington. YouTube'dagi kanalimizda ham bizni tomosha qilib turing, Amerika ovozi deb qidiring. Parabolik antenna orqali ko'rsatuvlarimiz har kuni Aziya Satuch tizimi Sit to'lqini 340-kanalda. Efir vaqti va boshqa zarur ma'lumotlar saytimizda. Kundalik radio dasturlarimiz ham sun'iy yo'ldosh orqali xotibir sistemasida kechki 10:00 da. Yamal 201 tizimida joyli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da. Bishkekda bizni Almaz FM'da kechqurun 11:00 da tinglang. Afg'onistonda Samangonda Shahrvonda FM 8708 va Shibirg'onda Armug'on FM 89.9 to'lqinlaridamiz har kuni kech 7:30 da. Dasturimiz esa davom etadi. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda. O'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz, siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android. Applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida.